Keleyli kursimizni eng aktual savollardan biri hisoblangan yoki balkim sizlar uchun aktual bo'lmas, lekin menga juda ham aktual tuyuladi. Juda ham ko'pchilik so'raydi bu narsani. Blog va vlog. Nimaga kimdir vlogger deydi, nimaga kimdir blogger deydi? Shahoka o'zi farqi nimada buni degan savollarni ko'p berishadi. Men ko'p jonli efirlarimda ham, bir ikkita videolarimda ham aytgan bo'lishimga qaramasdan, ba'zi eshitmay qolishadi. Haqiqatdan so'rashadi. O'shaning uchun balkim men o'zim to'liq ma'lumot bera olmagandirman. O'tdi. Mana shu kurs menga bir imkoniyat berdi, o'sha ma'lumotlarni yanada to'liq berishga sizlarga. Agar informatsiyani siz yozma tarzda yetkazib bersangiz, siz blogersiz. Yoki o'sha yozma tarzda yetkazilgan informatsiya bu blog hisoblanadi. Agar birorta shaxs tomonidan yozilgan bo'lsa-da. Agar xuddi shu informatsiyani siz video shaklida, to'g'rimi? Video shaklida yetkazib bersangiz, siz video blogger yoki qisqartmasi vlogger deyiladi. Siz o'zingizni vlogger deb atashingiz mumkin. Bizda ko'pincha juda ham ko'p ma'lumot Rossiyadan yetib keladi. Rossiyaliklar ba'zida o'sha original resurs, ya'ni source qatta bo'lsa, aytaylik, Amerikada chiqqan bo'lsa bu gap yoki ingliz dunyosida chiqqan bo'lsa, faqatgina bir joyini olishganda, ikkinchi joyini olmay qolishgan va noto'g'ri informatsiya olishgan. Va butun boshli Rossiyada blogerlar ham, video blogerlar ham hammasi bir qo'shilib blogger deb ataladi. Lekin bu kursda mana o'quvchilarim blogger bilan vloggerni farqini nima desa bo'ladi. Yaxshilab anglab yetib olish kerak deb o'ylayman. Sababi bunaqa qo'pol xatolarga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Ana o'shaning uchun bu kursni olayotgan insonlar vloggerlikka qiziqayotgan insonlar, bloggerlikka emas. Men ham blogger emas, vloggerman. Ba'zida bloggerlik ham qilib turaman. Xuddi shunaqa, ba'zi bloggerlar ham ba'zida vloggerlik qilib turadi. O'tdi boshda aytib o'tganimdek, agar siz informatsiyani yozma tarzda yetkazib bersangiz, siz blogersiz. Video shaklida yetkazib bersangiz, video blogger yoki vloggersiz.